Dastavka Dastavka butun ha, O'zbekiston bo'ylab bepul. Ana sizlarga. To'lov borgandan keyin bo'ladi. Oldindan to'lov yo'q. Ekran zashda kristal bo'ladi mana. Ekran zashdali bo'ladi. 3 yil garantiyasi bor. Pechatlarni bosib beramiz. Xohlasa samar desan, xohlasa samarsiz. Hammasidan bor. Hammasidan bor. Kela olasa, do'konga ham kelsa bo'lamizmi? Do'konga kelsa bo'ladi, Sharxon, birinchi do'kon. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz televizorlarda eng optim joyga yetib kelganmiz. Arzon joyini so'raganmidinglar? Original televizorlarda, ya'ni padelka emas, originallarini arzon joyi. Video davomida sizlarga narxlari, razmerlari, eng qizig'i dastavka xizmatlari mutlaqo bepul ekan. Videomiz oxirigacha tomosha qilinglar. Telefon raqamlarini ekranda qoldiramiz. Manzilimiz Andijon, Shahrixon tumanida. Xudo xolasa birma-bir har bittasini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Qani bo'lmasa videomizni boshladik. Qadrdonlar bo'lmasam sizlarga Husniddin aka bilan birgalikda ma'lumotlar berib o'tamiz. Aka xormang, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, kelinglar. Charchamaysizmi? Biz Sharxon tumanidamiz, ha? Ha, Sharxon. O'zingizlar do'koningizlar, skratalinglar ko'p yana? Ha, ko'p, ko'p. Har xil televizorlarimiz bor. Keyin zashtalar ham bo'ladi. Ekran zashda kristal bo'ladi mana. Ekran zashtali bo'ladi, 3 yil garantiyasi bor. Pechatlarni bosib beramiz. Xohlasa samar desan, xohlasa samarsiz, hammasidan bor. Hammasidan bor. Wi-Fi smart. Eng kichkina necha razmer bor sizda? Eng kichkinasi mana kichkina televizorimiz bor mana. 19 litrli televizorimiz bor. Yo'q, subhanalloh. Kichkina ekan, musiqa tuv ekan. Bu ha, bu endi misol kameraga qo'yib qo'ysa bo'laveradi. Ha, ha. Eng kattasi? Eng kattasi 85 liggacha bor. 85 likni narxi endi chiqadi, qolgan narxlari chiqib bo'lgan. 85 lik shu 1000 dollar atrofida chiqadi. 1000 dollar atrofida. 65 litrli televizorlarimiz bor. Wi-Fi, smart, YouTube hamma yo'q ichida bo'ladi. Internet hamma yo'q ulanadi. Qo'shimcha 400 ta kanallari ham ichida bo'ladi. Xo'p, bu televizorimiz xo'p 7 million 300 ming so'm bo'ladi. Xitoyda original televizorlari bular. 7 million 300 ming. Ha. Samsung, ha. Skyward degan televizorlarimiz bor mana. 55 lik, bu ham original, Xitoy fabrikasi. Xo'p. Narxi 4,5 million so'm qilib beramiz. Dastavkalar bezplatning bo'ladi. 4,5 million. Dastavka O'zbekiston bo'ylabmi, vodiy bo'ylabmi? Butun O'zbekiston bo'ylab. Qilib olib berish bepul bo'ladi. Chet eldan pul topa bersa, sizlar dastavka ham qo'yaverasiz. Ha, qilib olaveramiz. O'zi shunaqalar chiqayotgandir o'zi? Ha, o'zi ko'p chiqyapti unaqalar. Keyin bu qanaqa? 55 lik Samsung Xitoy original televizorimiz bor. Smartmi bu? Smart. Wi-Fi alinqalari ulanadi. Qo'shimcha 400 ta kanali bor. Wi-Fi, smart, YouTube, 2 ta pult Galaxy pultlari bo'ladi. Yo'q, Galaxy. Ha, Galaxy pultga gapirsangiz ham bo'laveradi. 4 million 200 ming so'm bo'ladi narxi. Shu. Ha. Aralagan. Bez ramka, ekrani ana zashtali bo'ladi. Narxi 4 million 200 ming so'm qo'shimcha 400 ta kanal ichida bonus qilib beramiz. Nima qo'shimchalar bor endi bizga bonus biz obunachilarga? Bitta kronshteyn, bitta antenalar ichida qo'yib beramiz. Ichida. Kronshteyn iladigan. Iladigan, devorga iladigan. Xatirab iladigan. Ilib bo'lsa. Antena qanaqa antena bo'ladi? Antena hali yaxshisidan qilib beramiz. Shunga tushadigan antena. Shunga tushadigan antena qilib beramiz. Mana boshqa antena olib yurmaydi. Yo'q, yo'q, shuni qo'yiladi. Gap yo'q. Keyin 33 lik televizor bo'ladi. O'zi 32 bo'ladi. 33 lik model, Wi-Fi smart, 2 ta pulti ham ichida bo'ladi. Keyin qo'shimcha 400 ta kanali bo'ladi. YouTube, ITV, FreeTV, Apple hamma yo'q ichida, ekran zashda bo'ladi mana, hech narsa qilmaydi. Kristal ekran. Narxi 1 million 600 ming so'm qilib beramiz. Bunga nima bonus qilib berasiz? Bunga bitta iladigan qo'shib beramiz. Krashdan bonus. Krashdan bonus. Gap yo'q. Dastavka, butun ha, O'zbekiston bo'ylab bepul. Ana sizlarga. To'lov borgandan keyin bo'ladi. Oldindan to'lov yo'q. Televizorni ko'rib turib, keyin to'lov bo'ladi. Ha, mana des. Gap. Kevano MyTech bor. O'zbekiston bu ham. Xo'p. 1 million 200 ming so'm bo'ladi. Smart yo'q. Bunda faqat antenna qo'yasiz, 30 ta kanali bor. Nech pul bu? Bu 1 million 200 ming so'm qilib beraveramiz. Keyin mana Wi-Fi smart ligi bor, Android versiyada ishlaydi. 1 million 550 ming so'm, YouTube, Nixplayer hamma yo'q bu. Ichida bo'ladi. Keyin eng muhimi, mana 45 litrli televizorimiz bor.
trenddagi. Ha, trenddagi ekinani zashda Xitoy original. Keyin yarki ko'rsatar ekan-a bu? Ha, yarki kastivasi ham zo'r, o'zim ham ishlataman. Ekranlari zashda bo'ladi. 2 million 600 ming so'm qilib beraman. Agar Vodiy bozorida obunachilardanman desa, bitta kranchdan bitta antenna ham bonus qilib beradi. Ha. Gap yo'q. Bu korobkalarda tepadagi. Ha, mana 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 ularim bor, mana Skyward mashina ham. Xitoy original, lekin chista original televizor. Mana 4.5 million qilib beraman. Ekran zashda, golosovoy pult, Wi-Fi, Smart YouTube, Nextplay hamma yo'q bor mana. Bluetooth, Premier Video, YouTube, Nextplay, keyin ekran telefondan ekranga 3D qilib olsa ham bo'laveradi. Tushunarli. Xo'sh, aka, 40li televizorimiz bor. Ha, bu 40li. 40li televizorimiz bor. 2 million 150 ming so'm. Ha. Wi-Fi hamma yo'q ichida bo'ladi, YouTube hamma yo'q ulab olsa bo'laveradi. Gap yo'q lekin, qoyil. Asosan televizor bilan shug'ullanasizlar akasizlar. Asosiy televizor, xaladinlar ham bor. Kimanoshi bor mana, eng oxirgi trenddagi televizor. Xitoyda original mana, Galaxy bor, Apple Store, YouTube, Nextflix. Mana telefondan ekranga 3D qilib olsa ham bo'laveradi. Google Play, Bluetooth hamma yo'q bor, pult 2 ta, Android 13 degani. Mana shu eng oxirgi modeli 1 million 650 ming so'm. Bitta kranchdan bitta antenna bonus ichida bo'ladi. Bunga ham? Ha. Qay. 3 yil garantiyasi bor, to'lov borgandan keyin to'lov qiladi. Oldindan to'lov yo'q. Zo. Qay lekin. Keyin mana rusumdagi televizorimiz bor. Android versiya, Wi-Fi smart, faqat Galaxy pulti yo'q. Pulti gapirsa bo'lmaydi. Nextplay, Facebook, Miracast, YouTube, Google Play, ETV hamma yo'q ichida bo'ladi. 1 million 550 ming so'm qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab olib borib berish bepul bo'ladi. Eng oxirgi rusumdagi televizorimiz shu. Ekrani zashda bezramka bo'ladi u ham. Tushunarli. Kranchdan degani mana shunaqa bo'ladimi korobkasi? Mana shunaqa antenna bo'ladi. Ha, antenna bu. Ha, bitta kranchdan bitta antenna qo'shib beramiz ichida. Ichida degani shu. Xo'sh, mana ko'rdinglar. Yana qanaqa narsalarimiz bor aka? Mana shu ham shu oyning oxirgi rusumdagi televizor, 1 million 600 ming so'm Galaxy, bu kicha boshqacharoq uni hozir birinchi ko'rsatganimdan ko'ra. Keyin 65li mana Max Android 14 degani keldi aka. Xo'p, 65li o'zi 60li bo'ladi. Galaxy pulti bo'ladi, 2 ta. Keyin qo'shimcha 400 ta kanal ichida. Mana ichida mana shunday bor narsaki, hammasi bor. Nextplay, ETV, YouTube hamma yo'q ichida, Fox TV gachasi bor. Buni aka 5 million 300 ming so'm qilib beramiz. Bitta kranchdan bitta antenna qilib beramiz. Shunaqa. Ana ko'rdinglar azizlar. Aka dastavka qancha muddat ichida yetib boradi? Dastavka Samarqand, Surxondaryo, Qashqadaryo asha 2 kunda boradi. Vodiyga. Agar vodiyga bo'lsa 3 soat, 4 soat uzog'i. Uzoq 12 soat ekan. Ha, uzoq 12 soatdan kun davomida dastavka qilib beramiz. To'lov borgandan keyin bo'ladi. Keyin Rossiyada yurgan akalarimiz, musofirda yurgan akalarimiz bor. Mabodo savollar tug'ilib qolsa telefon nomer qoldiramiz. Sahrant qilsa chiqadi bizning nomerimiz. Telegramdan yozilaveradi. Telegramdan bemalol olib ko'rasizlar. Mabodo olib borib, olib borgandan keyin televizorni ko'rgandan keyin to'lov bo'ladi. Oldindan to'lov yo'q. Qoy. Mana sizlarga imkoniyatlar azizlar. Kelolasa do'konga ham kelsa bo'lamizmi? Do'konga kelsa bo'lar, Sharxon birinchi do'kon. Birinchi do'kon, ha? Tushishga o'zi. Tushishga o'zi do'konimiz bo'ladi. Yana bundan tashqari boshqa narsalar ham bor. Hamma yo'g'imiz bor, kir mashinalar bor, xaladinlar bor, kelsa bo'laveradi. Pilisoz, gaz plitalarimiz bor. Kelsa tushib berasiz yana ham. Tushib beramiz. Manaqa gazlarimiz bor, komfortkalar. Narxlari buni har xil bo'lib chiqaveradi. Tushunarli. Sizlarga telefon raqamlarini ekranda qoldiramiz.